Bugungi o'tkazilgan tadbirdan maqsad mana shu Karkidon suv omborida suzish xavfsizligini ta'minlash, suvda dam oluvchilarni xavfsizligini ta'minlash asosiy maqsad shu belgilangan. Mana hozir Quva tuman favqulodda vaziyatlar boshqarmasi Quva tuman bo'limi xodimlari birgalikda shurdagi barcha kiyim egalari bilan birgalikda tadbirlar o'tkazilib, xavfsizlik ta'minlash bo'yicha tushuntirishlar berildi. Bu asosiy biz tarafdan berilgan tushuntirishlardan bittasi kemachilik sohasidagi qonunlar tushuntirildi. Undan tashqari 11-18 sonli qonunidagi ma'muriy kodeksga kiritilgan qo'shimcha o'zgartirishlar bo'yicha tushuntirishlar berildi.